Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli kanalim obunachilari, o'rtoqlar. Nasib bo'lsa siz kutgan video bo'ladi. Ya'ni 3800 ga olgan mashinamni abzorini chiqaraman nasib bo'lsa. Video davomida ham o'zlaringiz ko'rdingizlar. Demak, kanaldan uzoqlashmang. Video boshidan bittadan like bosib qo'ying. Obuna bo'lmagan insonlarimiz bo'lsa, shundoqqina ekran o'ng tomonda qizil pattasi tugmasi bor. Bosish bilan bizga obuna bo'lgan bo'lasiz va biz chiqarib boradigan videolarni bemalol muntazam kuzatishga ega bo'lasiz. O'rtoqlar, demak, mana olgan sizdan ancha kutirib qo'ydim. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, ro'zg'or ishlari baribir vaqtimiz bo'lmay qoldi. Va'da bergan kunimga chiqara olmadim. Shu sababdan kech bo'lishiga qaramasdan shu gun niyat qiluvdik. Mana kashta ozroq past bo'lishi mumkin. Yana to'liq abzorini chiqarishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha kunduz kuni, quyoshli bo'lgan kuni bemalol abzorini ko'rasizlar. Demak, kanaldan uzoqlashmang. Obuna bo'lmagan insonlarimiz bo'lsa, iltimos yana qaytarib aytaman, obuna bo'lib qo'ysangizlar, mana biz chiqarib boradigan videolarni maza qilib kuzatib borasizlar. Demak, abzorga ketdik video. Aziz do'stlar, mana mashinamga keladigan bo'lsak, 2009-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Xo'p, ko'ramiz abzorini. Demak, kraskasiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, mana shu kraska mashinalarda bor. Mana ko'rib turibsizlar, o'zlaringiz chizilgan joylari bor, xullas, kraska qilinmagan hali kapot. Kapotni mana uchida petnosi bor. Mana shu yerda mana shu joyida petnosi bor. Krilasida petnosi bor. Mana shu tomonida shunaqqina qo'l bilan ko'rganda ham bilinadi, petnosi bor. Mana shu yerda keyin yana mana shu yerda adashmasam petnosi bor. Qolgan joyi toza turibdi mashinani, o'rtoqlar. Mana mashina. O'sha maqtanyapsan deb yozishi mumkin xitrlar, maqtanish emas. O'sha siz ham shunga, sizga ham nasib qilsin. Mana bundan ham zo'rlar nasib qilsin. Mayli, bizaga Nexia bo'laveradi. Xitrlar uchun aytayapman. Miyaqki balon qildim 4ta, 15lik diskka 15lik balon berganida, Zentradan Zentra Zavodskoy balonni berganida qo'yilgan ekan, o'zida berganda 14lik 4ta yangi diskka qo'shib berdi mashinaga. 3800 dollarga mana shu mashinani olganman. Videoni o'rtasidan ko'radiganlar uchun aytayapman. Mana Toska kalpaga oldim 100 ming. 4ta balon, yangi miyaqki balon oldim. 2 millionga tushdi o'rtoqlar. Yaxshisini oldim balonni ham. Chiqilib qo'ldan kelgancha, pulim yetgancha oldim. Mana mashina. Aylantirib teparagidan ko'rsataman. Metan gazi bor, 100 talik metani bor. Mana saroy tuyini ham o'rtoqlar ko'rsatib o'tib ketaman. Mana mashina. Kechqurun olayman, ozroq abzor o'xshamay qolishi mumkin, chunki vaqt bo'lmadi shu paytgacha o'rtoqlar, ko'rsataman deb mana cho'zilib ham ketdi. Hammalaringizdan uzr so'rayman. Uy ro'zg'ori tashvishlari bilan ozroq ishlarimiz ham chiqib qoldi, shu sababdan ham ko'rsata olmadim. Mana mashina. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mashinani, xo'p, salon holatini ko'rsataman. Demak, hozir salonni ko'rsataman, oxirida motorini ko'rib sizlarga ham shunaqa mashina nima deydi, ko'rib olishlaringiz mumkin. Shunga qarab probegiga keladigan bo'lsak, mana probegini ko'rsataman. 332 ming bo'ldi probeg, o'rtoqlar. Torpedalarini ko'rishlaringiz mumkin. Ishqilib yomon emas, yaxshi turibdi. Orqasi ko'rinmayapti o'rtoqlar, chunki deganda qorong'u, parda qilingan. Mana parda qilingan. Polik rezina hammasi qilingan, hammasi bor joyida. Stiklopadyumliklari ham chiroyli turibdi. Aytib o'taman, maqtayotganim yo'q, o'zim mashinamni ishqilib tirikchilik pulimiz yetgancha o'rtoqlar oldik mana shu mashinani 3800 dollarga. Yana qaytarib aytaman, shunga qarab o'zlaringiz savdo qilib olaverasizlar. Mana 1.5 donus motor, kachisi ozroq pastroq bo'lyapti. Qorong'i bo'lish bo'lgani uchun osmonda bulut, qarshida bulut bo'lyapti. Akkumulyatorini ko'rsatsangiz mumkin, yangi turibdi, yashilchasi yonib turibdi. Chunki deganda yashilchasi yonsa bemalol xizmatingizni qiladi. O'shanga qarab olaverasizlar. 1.5 donus konditsioner bor, konditsionerga remont qo'yish kerak, keyin ishlaydi. Gidrolikasi bor, mana gidrolikasi yorilgan, ishqilib joylari yo'q mashinada. Ozroq krilasining tagida yorilgan joyi bor ekan, uni ham to'g'rilash muammo emas, nasib bo'lsa. Mana mashina holatiga keladigan bo'lsak, mana mashina. Sizlarga ko'rsatdim, mana 2009. O'zlaringiz ham shunaqa mashinaga qiziqsangizlar, Nexia 2 ga qiziquvchi do'stlarimiz bo'lsa, mana mashina. Shunga qarab, bizni olganimizga qarab savdo qilib olishlaringiz mumkin. Balki kimlardir
qimmat olyapti kimlardir, arzon olyapti mashinani o'rtoqlar. Hozir bagajni ko'rsataman, metan gazlarini. O'rtoqlar, mana bagaj holatiga keladigan bo'lsak, mana 100 talik metan gazi bor. Turibdi mana. Hop, taglarini ko'rsataman. Bir kun yana o'rtoqlar abzorini qilib ko'rsataman sizlarga. To'liq abzori chiqadi. Hozir qisqacha video bo'lyapti. Mana taglari, chirgan joylari yo'q. Damkrat kulishlari bor, zapaska baloni ham qilib qo'yibman, o'zimga kerak. Taglarda chirgan joylari yo'q hech qanaqangi. Mana mashina o'rtoqlar. Bu ham kerakli narsa. Orqadan ko'rinishi. Ko'rsatay. Orqadan ko'rinishi. Aziz do'stlar, balkim qimmat oldim, balkim arzon oldim, o'shanga qarab kommentariyaga o'zlaringiz fikrlaringizni yozaverasizlar. Demak, videolarimizdan uzoqlashmaysizlar. Nasib bo'lsa, yaqin kunlarda to'liq abzori ham chiqadi mashinani. Kanaldan uzoqlashmang, videolarimiz davom etadi. Obuna bo'lmagan sonlarimiz bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Mana mashina. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Qana Kobultada davom etamiz. O'rtoqlar, birinchi Kobultimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Oq rangdagi Kobult, qana propani bor. 1.5 tonus motorda. Akkumulyatorimiz bor, o'rtacha turibdi, yomon emas ish qilib. Konditsioner, hamma narsamiz bor. Faralari yaxshi turibdi, tumankasi bor. Balon holatiga keladigan bo'lsak, mexga balon qilingan mashina. Kalpaklari chiroyli turibdi. 14 dizmelini. 14, ha? Propani bor. Propani bor, tabletka propan bor. Tabletka propan bor. Gaz qo'yilmagan metan gaz o'rtoqlari bu mashinaga. Qani narxi arzonroq bo'lsa kerak. Degan umiddaman. $189,000 bo'ldi probek. Torpedasi yaxshi turibdi. Mana mashina. Rezina tashlab qo'yilgan, polik qilinmagan. Kraska toza turibdimi aka? Kapot kirlosiga bor, ha? Qancha aytilyapti narxi? 85 million deyapti. 85 kami bor. Bozor necha pul qildi? Qanchagacha chiqdi? 80 gacha chiqdi. 78 80 gacha chiqdi, ha? Berilmadi. Qancha bo'lsa berib yuboriladi? Kelishgan holatga beriladi. 80 tepasida ketadimi? Varianti bormi? Yo'q, yo'q, variant yo'q, faqat naqdga. 80 tepasida kelishib qoladi. Telefon nomeringizni aytingchi. 90 lik 95. 240-65-65. Mana shu nomerlarga bog'lanib, Kobultni savdosini qilib olishlaringiz mumkin. O'rtoqlar 80 tepasida ketadi mashina. O'rtoqlar, Spark sotilibdi ekan. Mana 2019-yilda ishlab chiqarilgan Spark 7100 dollarga sotilib ketdi mana. 7100. Mana Sparkni ko'rishlaringiz mumkin. Toza Spark ekan. 7100 ga baraka bo'ldi. Demak, mana shunday Sparklarni olishlaringiz mumkin. Kanaldan uzoqlashmang. Videolarimiz davom etadi.